Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shu narsadan yasash kerak edi. Нержавейка. Mayli, yo'q aka, hozir ishim bor, lekin ozgina срочный bo'lmasa, mayli, qilib berishim mumkin. Yo'q, bugunga kerak edi. Yo'q, mayli, bugungi kechgacha bo'lsa bo'ladi. Mayli, nechi pul bo'ladi o'zi? Xo'p, bu narsa шлица si bor ekan, и teshiklari, mana bu yerda накатка si bor ekan. Ichi men посадка mi deymanda buni. Нержавейка dan bo'lishi kerak edi lekin. Нержавейка dan bo'lsa, где-то 1,5 millionlar bo'ladi. 1,5 million? Hmm. Namuncha u nima ishi bor o'zi buni unaqa 1,5 million bo'ladi? Yo'q, endi aka, шлица si bor, тем более нержавейка deyapsiz, teshiklari, usti, hamma yog'i посадка buni. Manimcha, становник shekilli, adashmasam. Qanaqadir становник bo'lsa kerak. O'shanga bu ishi borda aka, o'ziga yarasha. Нержавейка dan deyapsiz. Manda нержавейка material bor, olib kelib beraman materialini. Endi mayli, materialga ketsa bir 100 ming so'mlik ketadi, 1 million 400 berasiz. Voy, u ishingizga shuncha so'rayapsiz hali. Aka, Insof bormi, insof o'zi bu? Bilmas ekan, tushunmas ekan, zaryadga qo'yaverasizmi shunaqa? Yo'q, tushunganda, tushunmaganda emas gap, aka. Siz o'zi nima ish qilasiz o'zingiz? Man зубной man. Ha, stomatologsiz. Ha. Siz o'zingiz nimaga qarab belgilaysiz narxni? Ha, tish sug'urish hozir 200 ming bo'layotgan bo'lsa, plombangiz 300 ming, 400 ming bo'layotgan bo'lsa, nimaga qarab belgilayapsiz? Odamni tishigami, og'zigami, nimaga? Yoki olayotgan narsangiz qimmatmi? Hozir siz metall o'zi arzimagan pulga ishingizga so'rayapsizmi deysiz. Nimaga asoslanib siz unaqa o'zingiz summa olasiz, pul olasiz shunaqa? Endi biza o'qiganmiz, bu sohaga o'qib ishlayapmiz. Ha, ha. Mana shu joylarga kayf qilib yuboraman-da man. Biz nima qilganmiz? Biz, ha? Biz nima qilganmiz? Biz o'qimaganmiz, biz ahmoqmiz, biz jinnimiz. Nimaga ko'tarib keldingiz uni, biz o'qimagan bo'lsak, biz qilolmaydigan bo'lsak buni? Ha? Siz g'alati emasmi gapingiz? Biz o'qiganmiz. Va baribir ozgina insof bilan so'rash kerakda. Man hozir buni sotib olsam, Ha, yo'g'i. magazinda Ha, sotib olgandim. Bu temirni, issiq temirni ishlab, buni qo'lingizni kuydirib, boshqa qilib, shuncha mehnatingiz, vaqtingiz, qo'lingizni qorasi, issig'i, boshqasi ketganda pul so'rasak, bu insofsizlik bo'ladi. A siz anta shundoq qilib mani tishimni og'ridi, jonimni og'ridi, shundoq sug'urib olib turib 300 ming so'raganingiz, u insofli bo'ladi. Siz g'alati emasmi aka sizni? Mayli, bu yoqqa oling, man buni sotib Voy. olganim arzon tushadi undan ko'ra. Boring, sotib oling. Yaxshi. Sog' bo'ling.